Yomon-ku bu, ha, xudo xohlasa, yomon-ku. Assalomu alaykum, Pioner Tattoo kuzatuvchilari. Xudo xohlasa, ko'chalarni chang'itib, ko'chalarda o'zini bildirib yuradigan bir zo'ri kerak deydigan, soundfeni yomoni kerak deydigan bolalar bormi? Xudo xohlasa, bizada yana Ural Ultimate seriyasi. 4000 nominal, 8000 maksimal. Xudo xohlasa, kimga kerak bo'lsa, Pioner Tattoo'da shu narsa mavjud. Усилитель lar ham bor. Kelaverasizlar. Bir точка 5,5 ming bilan qo'yib beramiz. Qolaversa, xudo xohlasa, sizlarga zo'r yangiliklarimiz bor. Bugun 13 aprel, xudo xohlasa, 15 aprel Toshkentda именно akustika uchun o'zini ishini ustasi, akustika bo'yicha, SPL yo'nalish bo'yicha ustasini chaqirib qo'yganmiz. Kimga, xudo xohlasa, akustikani yaxshi inglash kerak bo'lsa, xudo xohlasa, tushunmagan narsalari bo'lsa, и настройка lar bo'yicha, и zo'r kattaroq apparatura inglayman deb yurgan do'stlarimiz bo'lsa, xudo xohlasa, обязательно Pioner Tattooga murojaat etasizlar. Ishini ustasini, xudo xohlasa, 15 aprel kuni tushira niyat qilamiz. Ikkalamiz ishini ustasi bemalol bizada o'zimizda bizada ishlaydi. Ish bo'yicha, xudo xohlasa, kelaverasizlar. Уже договор hammasi, hamma нормальный bo'lgan. Bizani ustalarimiz malaka oshirish uchun Toshkentga yubordik. Bas brauzerda ishlab turibdilar bolalar. Xudo xohlasa, иномарка larni, полный elektromobillarni o'rganish uchun bolalarni, xudo xohlasa, Toshkentga yubordik. Kimga zo'r xizmatlar kerak bo'lsa, Pioner Tattooga xullas kelasizlar. Ishlaringizni чётко etib, sifatlatib qilib beramiz и mahsulotlar bo'yicha полный 100% arzon qilib qo'yibmiz. Любой yerdan arzon и любой mahsulotimiz bor. Kimga agar qiziq bo'lsa, Pioner Tattooga murojaat etinglar. Xudo xohlasa, bu videoni do'stlarga jo'natib qo'yamiz. Ular ham xabar topsin. И bu video manfaatli bo'ladi degan umiddamiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Kimga video yoqqan bo'lsa, bu layk, kommentda fikrlaringizni qoldiringlar. Xudo xohlasa, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Pioner Tattoo'ni kuzatishda davom etinglar.